Assalomu alaykum barchaga. Embaliya to'g'risidagi mavzuyimizni o'rganishga xush kelibsiz. Embaliya bu modda massasining tomirlar ichida tiqilib qolishidir. Uning quyidagi turlari farqlanadi. Bordi-yu, qon tomir ichiga tromb tiqiladigan bo'lsa, tromboembaliya deb aytiladi. Bu eng ko'p uchraydigan embaliya turi hisoblanadi. Bordi-yu, tomirlar ichiga yog' tiqilsa, yog' embaliyasi. Havo tiqilib qolsa, havo embaliyasi. Amniotik suyuqlik tiqilsa, amniotik suyuqlik embaliyasi deb aytiladi. Bundan tashqari yana kamdan kam uchraydigan emboliya turlariga o'sma hujayralarining tiqilib qolishi, to'qima bo'laklarini yallig'lanish jarayonidan keyin ajralib, tomirlar ichida tiqilib qolishi, aterosklerotik bляшка bo'lakchalarini ko'chib, qon tomir ichida tiqilib qolishini misol qilib keltirsa bo'ladi. Umuman olganda, qon tomir bor va qon chapdan o'ngga qarab oqib boryapti va mana shu yo'lda tromb hosil bo'lib, qon tomir yo'lini berkitib qo'ydi. Bu nimasidan xavfli? Qon tomir qon olib borishi kerak bo'lgan a'zoga qon yetib bormaydi va ushbu to'qimaning o'lishi kuzatiladi. Bordi-yu, mana shu tromb juda ham katta qon tomirni yopib qo'ygan bo'lsa, shunga yarasha ko'p to'qimada kislorod yetishmovchilik kuzatiladi va hayot uchun shuncha xavfli jarayon kelib chiqadi. Keling, shu to'g'risida batafsilroq gaplashamiz. Eng xavfli va eng keng tarqalgan emboliya turlaridan biri bu o'pka emboliyasi hisoblanadi. Bunda chuqur venalarda hosil bo'lgan venoz tromboz bu kimlarda bo'ladi? Operatsiyadan keyin yotib qolgan bemorlarda, qon oqimi sekin bo'lganligi uchun yoki yurak yetishmovchiligi bor bo'lgan bemorlarda. Shunda tromb bo'laklari joyidan siljiydi va venalar orqali yurakning o'ng kamerasiga boradi. Mana venada hosil bo'lgan tromb uning asta sekinlik bilan ko'chuvchi qismi ko'chib ajrab chiqib, yurakning o'ng bo'lmachasiga, keyin o'ng qorinchasiga va o'pka arteriyalari orqali o'pka tomirlariga tiqiladi. O'sha yerda o'pkaga tiqilib, o'pkaga endi mana shu joyiga qon ta'minlanishini to'xtatib qo'yadi va o'pka infarkti kuzatiladi. Bu keyinchalik o'pka funksiyasini kamayishiga, organizmni kislorod bilan ta'minlash qobiliyatiga putur yetkazadi va hayot uchun xavfli bo'lgan jarayonga olib keladi. Keyingi emboliya turlaridan biri bu arterial emboliya hisoblanib, u asosan yurakning chap kamerasida hosil bo'ladigan mural trombozdan keyin rivojlanadi. Mural tromboz degani devor, ya'ni qorincha devori yuzasida hosil bo'ladigan trombozga aytiladi. Bu qachon kuzatiladi? Qachonki mana shu chap qorincha devorida qisqaruvchanlik qobiliyati kamaysa. Bu esa infarkt miokardidan keyin kuzatilishi mumkin bo'lgan holat. Bu yerda vaqt o'tishi bilan tromb rivojlanib, turli xil sabablarga ko'ra ushbu tromb ko'chib ketadigan bo'lsa, aorta orqali butun tanaga tarqab ketadi va o'sha yerda kichik bo'lgan tomirlarga tiqilib qoladi. Emboliya tiqilishi mumkin bo'lgan joylar uyqu arteriyasidagi tarmoqlar. Bunda insult kelib chiqadi. Bordi-yu, qorin bo'shlig'idagi mezenterik arteriya tarmoqlariga kelib birikadigan bo'lsa, ichakning gemorragik infarkti kelib chiqadi. Bordi-yu, buyrak arteriyasi tarmoqlariga borib tiqiladigan bo'lsa, unda buyrak poslog'i oq infarktda kelib chiqadi. Va shunga yarasha mos bo'lgan simptomlar hosil bo'ladi. Misol uchun miyada bo'lsa, insultga xos belgilar, qo'l ishlamasligi, oyoq ishlamasligi, gapirish qobiliyatini yo'qotishi va hokazo. Ichaklarga tiqilsa, qorindagi og'riq, ichak nekrozi kuzatilishi mumkin. Buyrakka tiqilsa, buyrak funksiyasining buzilish holati namoyon bo'ladi. Yana bir tushunishga muhim bo'lgan mexanizmlardan biri bu paradoksal emboliya hisoblanib, bunda venadagi tromb boy ko'rib chiqqanimizdagi faqatgina o'pkaga emas, balki katta qon aylanish tizimiga o'ta oladi. Ya'ni mana tromb kelyapti, venalarda hosil bo'lib, endi chap va o'ng yurak qismlari o'rtasida bizda mana devor bor. Mana shu devor orasida tirqish bo'lsa, tromb to'g'ridan to'g'ri yuragining chap bo'lmasiga, chap qorinchasiga va aortaga qarab keta oladi. Ya'ni o'pkaga bormaydi. Aynan mana shunaqangi holatlarni paradoksal emboliya deb aytiladi va bu mana shu bo'lmachalar orasida aval teshik bo'lganda, ochiq aval teshik yoki atrial septal defekt bo'lganda kuzatiladi. Shunda venadan kelayotgan tromb to'g'ridan to'g'ri chap bo'lmachaga, chap qorinchaga, keyinchalik aorta orqali butun tanaga keta oladi. Qon tomirlariga yog' tiqilib qolishi yog' emboliyasi deb aytiladi va bu suyak ko'magidagi yog' to'qimasi qonga chiqqanda kuzatiladi. Bu esa suyak singanda, katta travmalardan keyin kuzatiladi. Yog' borib,
o'pka, buyrak, miya tomirlariga tiqiladi. Agarda yog' emboliyasi kam miqdorda bo'ladigan bo'lsa, u hech qanday simptomlarsiz kechishi mumkin. Lekin ko'p holatlarda yetarli miqdorda yog' molekulalari qonga chiqadi va emboliyani sodir qiladi. Bunda o'pkaga borib tiqilgan qon tomirlar o'pka distressini, teriga borib tiqilganlari teri ipsixiyalarini va nerv qon tomirlariga borib tiqilganlari turli xil nevrologik buzilishlarni keltirib chiqaradi. Bordi-yu qon tomirga havo kelib birikadigan bo'lsa, unga havo emboliyasi deb aytiladi. Bu ko'krak qafasi ochiq jarohatlarida, noto'g'ri bajarilgan abort natijasida va g'avvozlarda ko'p kuzatiladi. Shuningdek, bizda misol uchun e'tibor qilgan bo'lsangiz, shifoxonalarda hamshira ukol qilishdan oldin avvalambor shprisni ichidagi havoni chiqarib tashlaydi va keyinchalik ukol qilishga harakat qiladi. Bunga sabab havoni borib kichkina qon tomirlariga tiqilib qolishi va havo emboliyasini keltirib chiqarishni oldini olish. Lekin tadqiqotlar natijasida 15-20 ml bo'lgan havoni arteriyalarga kirishi hayot uchun xavfli bo'lgan jarayonlarni keltirib chiqarmaydi. Eng keng tarqalgan havo emboliyasiga misol qilib keson kasalligini keltirish mumkin. Keson kasalligida g'avvoz suv tagiga cho'ng'iydi. Suv tagiga cho'ng'iganda bu yerda bosim yuqori bo'ladi va gazlarning yuqori bosim ostida eruvchanligi oshib ketadi. Endi g'avvoz juda katta tezlikda suv yuzasiga chiqadigan bo'lganda bosim kam holatda paydo bo'ladi va gazlar tezlikda eruvchanligini kamaytirib gaz holatiga o'tib oladi. Endi ular gaz holatiga o'tib oldi, lekin faqat qon tomirlarining ichida, ya'ni o'pka orqali chiqib ketishga ulgurmaydi. Shunda hosil bo'lgan gaz pufakchalari mayda qon tomirlariga bo'lib borib tiqilib qoladi va qayerga borib tiqilsa, o'shanaqangi simptomlarni keltirib chiqaradi. Bu asosan sistemik kechadi va bosh og'rig'i, ko'ngil aynishi, hozizlik, yurak yetishmovchiligi holatlari bilan kuzatiladi. Ushbu kasallik davolash uchun, ya'ni keson kasalligiga shubha qilingan odamni yana bosim yuqori bo'lgan bochkaga tiqib qo'yishadi va yana gazlarni eruvchanligi oshirib, ularni suyuq holatga, ya'ni suvda erigan holatga o'tkazishadi. Asta-sekinlik bilan bosimni kamaytirib, gaz holatiga o'tgan eruvchanligi pastlagan gazlarni o'pka orqali tashqariga chiqartirib yuboriladi. Amniotik suyuqlik emboliyasi. Bunda biz bilamizki, embrion atrofdan bachadon ichida amniotik suyuqlik bilan o'ralgan va mana shu bachadon shikastlanishi natijasida amniotik suyuqlik ona qoniga o'tadigan bo'lsa, unda mana shunaqangi amniotik suyuqlik emboliyasi deb ataladigan holatni keltirib chiqaradi. Bu holatda eng ko'p uchraydigan patologik mexanizmlardan biri koagulopatiyani hosil bo'lishi, ya'ni disseminated intravascular coagulation deyiladi. Disseminirlangan qon tomir ichi koagulopatiyasi. Bunda ham gipokoagulyatsiya ham gipokoagulyatsiya jarayonlari teng kechadi va buni natijasida organizmdagi gemostazni ta'minlaydigan faktorlar to'satdan kamayib ketadi. Nafas yetishmovchiligi kuzatiladi, kardiovaskulyar kollaps, mental status yomonlashishi hamda sudurgi bilan bu holat namoyon bo'ladi. Hozircha siz bilan bo'lishmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.